Tushimga kiribdi bir kuni kitob. Haddan ziyod xarob ahvoli. Yuzida ming faryod aylardi xitob, dimog'im bo'g'ardi uning savoli. Endi mening keragim yo'qmi? Nega uloqtirding meni javonga? Aqldan shunchalik ko'ngillar to'qmi? Keragim qolmadimi endi insonga? Hech kim o'qimaydi, yozadigan ko'p. Planshet a'lodir alifboyimdan. Meni yirtib no'xat soladigan ko'p. Hech kim olib qo'ymas sigir poyidan. Xo'p dedim, chidadim, o'qimay qo'yding. Sabrim qolmadi zarra toqatga. Qog'oz yuragimni olovda so'yding. Kulini sovurding so'ngra havoga. Kitoblari qolgan kutubxonani. Majburan obuna bo'lar o'quvchi. Asrlar asragan asarlarimni. Xaridori faqat kisa sotuvchi. Telefonni yaratish uchun menda to'plangandi barcha ma'lumot. Shu yerga kelganda yetmadi kuchim. Shu so'zga dod soldi butun koinot. Yaxshi yashash uchun kerak zahmat, chidam. Ana shundan so'ng rohatda savlat to'king. To'yib iching odamiylik chashmasidan. Gar icholmay qoldingizmi, kitob o'qing. Kitob oching. Sizga ikki qanot bo'lgay. Menman kafil, kitob go'zal hayot bo'lgay. Kitob o'qing. Kitob o'qing. Kitob o'qing.